Qizlarga qilinadigan xos muomala. Jahiliyat davrida arablar qiz farzand ko'rsa, bu qiz ko'rdingiz degan xabarni eshitsa, yuzi qorayib ketar edi. Qiz bolani yomon ko'rishar edi. Qiz bolani tug'ilishligini o'zlariga bir foyda deb bilmas edi. Islom qiz farzandni aziz, mukarram ekanligini shunday odamlarga bildirdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Bu hadis Imom Termiziy, Abu Dovuddan, Abu Said al-Khudri roziyallohu anhu rivoyatida. Rasululloh aytadilar: "Man kana lahu salasa banatin aw salasa akhawatin aw bintani aw ukhtani fa'addabahunna wa ahsana ilayhinna wa zawwajahunna falahul jannah." Kimni 3 ta qizi bo'lsa yoki 3 ta opa-singlisi bo'lsa, yo 3 ta qizi bor, yo 3 ta opa-singlisi bor, yoki 2 ta qizi yoki 2 ta opa-singlisi bo'lsa, bas ularga odob bersa, ularga yaxshilik qilsa va ularni turmushga uzatsa, bas u uchun jannat bo'ladi. Birodarlar, qiz farzandlar jahannamdan parda ekanligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar hadislarida. 2 ta qizing bormi, 2 ta singling bormi, opang bormi, kim bor? Chiroyli muomala qilsang, tarbiya qilsang, yedirsang, ichirsang, turmushga uzatsang, sen uchun jannat deyapti. O'g'il tug'sa deb xursand bo'lamiz, qiz desa hali balon qo'yib yuboradi-da. Subhanalloh, qiz ham farzand, o'g'il ham farzand. Qizni ham Alloh beradi, o'g'ilni ham Alloh beradi. Qarab qo'ying. Sen qayerdan bilasan, o'g'il foydami senga, qiz foydami? Ya'ni qiz bolani hurmatli ekanligi, muhtaram ekanligi mana shu hadislardan bilinib turibdi. Mana shu farzandlarni tarbiyasi va xususan qizlar tarbiyasida qizlarimizga nomahram erkaklar bilan, begonalar bilan aralashib yurishlikdan ehtiyot bo'lishi kerakligini yoshligidan ta'lim beraylik. Chunki payg'ambarimiz aytganlar: "Ma xala rajulun bi imrotin illa dakhala shaytonu ma'huma." Bu hadis Imom Tabaroniydan. Bir erkak o'ziga nomahram bo'lgan bir ayol bilan xilvatda qolar ekan, yolg'iz qolar ekan, shayton ularning uchinchisi bo'ladi. Shuning uchun qizlarimizga yoshligidan begona erkak bilan yolg'iz qolmasligi, erkaklarning ichiga kirib aralashishlikdan o'zini ehtiyot qilishni o'rgataylik. Yoshligidan qizlarga mana shu narsani ta'lim berishligimiz kerak bo'ladi. Mana G'arbda erkak ayolda aralashib yurishligi muammo emas. Buni natijasida qarang, 1983-yilgi hisob-kitobga qaraganda ana shu G'arbda ayrim mamlakatlarida bir yilda 120 mingta begona nikoh bola tug'ildi deyiladi. Bu ayrim mamlakatlarning hisob-kitobi, 30 yil burungi hisob-kitob bu. 30 yil burungi statistika. 30 yil burungi odamlar hozirgilarda qilmasa-da har qalay boradi deb bir narsa, u yoqda ham, bu yoqda ham. Hozir nima bo'lyapti-ki? Yana bu 120 mingta valadisini oladi kim tuqqan desa, turmush ko'rmagan student qizlar tuqqan G'arbda. U paytda har qalay bor edi, qiz bola ekan deyishlik degan narsa. Mana hozirga kelib nima bo'layotganini tasavvur qilaveringlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Addibu avladakum ala salati hisolin. Farzandlaringizga 3 ta xislatni odatlantiringlar. Hubbi nabiyikum, payg'ambaringizni yaxshi ko'rishni o'rgatinglar. Va hubbi ali baytihi, u zotning oila a'zolarini yaxshi ko'rishni o'rgatinglar va Qur'on tilovatini o'rgatinglar. Bu hadis musulmon ota-ona uchun tarbiyadagi programma. 3 ta mavzuni o'z ichiga oladi bu hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayotini o'rganishlikni, u zotning sahobalarining hayotini o'rganishlikni va Qur'on ta'limini. Agar shu narsani uddasidan oladigan bo'lsak, demak farzandlarimizni chiroyli suratda tarbiya qilgan bo'lamiz.